Assalomu alaykum. Biz o'tgan videomizda girja haqida ma'lumot chiqargandik. Ko'plab savollar tug'ildi. Men shu girjani qanday davolash, qanday tartibda davolanadi, shu haqida sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Bizlar bez operatsiyasiz, dori ukollarsiz, asosan shu hozir ko'rsataman, qanaqa taktika, nima qilinadi, asosan tabiiy yo'l bilan davolashni ko'rsatamiz. Videoni boshlashdan oldin videomizga like bosing va kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Bu sizlar uchun arzimas narsa bo'lsa ham, bizlar keyingi videolar chiqarishga motivatsiya bo'ladi. Mening ismim Boysun Sohmuzar Nuraliyevich, nevropatolog igloterapevt. Bizga Tojikiston Respublikasidan bemor kelgan. Bemorimizda bel sohasida ikkita girjasi bor. Mana ko'rib turibsiz. L5 va S1 sohasida mana oqib chiqqan 11 mm girja va L4, L5 o'rtasida endi boshlangan 4,5 mm girjasi bor. Mana ko'rsangiz tepadagilar oppoq bo'lib turibdi. Men bu yerdan qorayib, dislarning o'rtasi bir-biriga yaqinlashgan. Bunda girja chiqqan, mana yonidan ko'rishlaringiz mumkin, qorayib chiqqan. Bunda endi boshlangan 4,5. Mana shuni kelganiga 3 kun bo'ldi, ancha yengillashdi. Yana sizlarga ko'rsatib beramiz. Davolash qanday davoladik, nima qildik. Bular rosa ukol, dorilar, og'riq qoldiruvchilar olgan, foyda bo'lmagan. Bizga kelgandan keyin 1 kun 2 kunda yengillash olib keldi. Bu bemorimizga bizlar nima qilamiz? O'zimiz lichinadan tashqari qo'shimcha girja so'riltiruvchi mazlar, o'zimiz tayyorlagan mazlarni qilamiz. Giyohlardan, o'tlardan girja so'riltirish dorilar bilan birgalikda xudo xolasa yaxshi rezultat bo'ladi. Hozir shu jarayonni sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bu bemorda girja mana shunday holatda yorilib siqib qo'ygan. Bu siqqan girjani mushaklar qattiq, belning o'zida qattiq spazm berib qoladi. Shu qadar qattiq bo'ladi, uning og'rig'i polni oyoqqacha tarqaydi. Hozir bizda manual terapevt osteopatimiz mana shuni Rossiyada o'qib kelgan, buni yumshatib beradi. Birinchi yumshatib, mana shu siqilgan girjani sekin umurtqalarni ochib beradi. Hozir shu jarayonlarni ko'rsatib boramiz. Ochib bergandan keyin biz undan keyingi bosqichlarni davom etkazamiz. Qani, ketdik. Mana sekin-sekin yumshatish jarayoni har bir umurtqaning orasini yumshatib beryapti sekin. Bu misol uchun bizlar mushaklarni bo'shashtiruvchi dorilar qilinadi. U kamida 10 kun, 20 kunda rezultatga ega bo'lishi mumkin. Lekin bizning hozir manual terapiyamiz 1 kunda, mana shu 10 kun, 20 kunda ichiladigan va qabul qilinadigan dorining o'rnini hozir 5-10 minutda yumshatib beradi. Bu bemorimizda mana shu sohadan bitta, mana shu sohadan birinchisi. Ikkinchisi mana shu ikkita sohadan girja chiqqan, asnovni girja chiqqanda o'ng oyoqqa bergan. Mana hozir manual terapevtimiz sekin o'sha nimani, umurtqani ikkita yonidagi mushaklarni yumshatib beradi. Birinchi yumshatib jarayonni hozir ko'rsatdik. Sekin-sekin yumshatishdan keyingi bosqich o'sha siqilgan girjani ochib beradi. Hozir bemorimizni o'sha beldagi spazm berib qo'ygan mushakni yumshatib berdi. Endi shuni manual terapiya qilib, umurtqalarni ochib beradi. Giyohlardan tayyorlangan mazimiz bor, girja so'riltiruvchi. Birinchi o'shani surtib olamiz, imminni girjaning o'ziga, yoniga roligimizni berasiz.
yaxshilab aylantirib ko'ring. Mana hozir bu teri orqali sekin singadi. Teri orqali kirib boradi-da. Xudo xolisa girjalar so'riladi. Malhamimiz yaxshi so'rilguncha surtamiz. Bu teri orqali kirib shu girjamizgacha yetib boradi. Endi keyingi bosqich nina qo'yamiz. Nina qanaqa vazifani bajaradi? Mana hozir ninani oldik. Ninani har bir bemorga yangi sterilni nina ochamiz. Ninani shu bel umurtqasi deb tasavvur qilsak, mana girja paydo bo'ldi. Girjaning yonigacha kirib boradi. Mana bismillahirrohmanirrohim. Mana ketdi. Bular bu o'rtada umurtqa. Umurtqada girja ikkitasini yonidan chiqqan. Mana har bir umurtqaga bizlar tochkasi bor, biologik aktiv tochkalari bor. O'sha biologik aktiv tochkalarga berib chiqamiz. Biologik aktiv tochkalarga berib chiqqandan keyin bu yerda qon aylanish kuchayadi. Ninaning funksiyasi hozir 5 xil funksiyani bajaradi shu yerda. Birinchi bo'shashtiruvchi. Ya'ni nina kirgandan keyin birinchida kirib oldi, undan keyin sekin qo'ysak, o'sha atrofdagi mushaklar bo'shashadi. Ikkinchi, bu yerda nina kirgandan keyin mana ko'ryapsizlar, qizaryapti. Bu yerda qon aylanish yaxshilanadi. Uchinchi, qon yaxshi aylangandan keyin mana shu yerda shish, atok beradi. Bularni yo'qotadi. To'rtinchisi, og'riq qoldirish xususiyati bor. Ya'ni nina tormozlovchi qo'ygan paytda o'sha nerv tok beradigan siqib qolgan girjalarda og'riqlarimiz yo'qoladi. Mana hozir tochkalarga qo'ydik. Oxirisi tinchlantiruvchi xususiyati bor. Ninaning organizmga kirdi, tormozladik, tinchlantiruvchi xususiyati bor. Mana hozir qo'yib chiqdik har bir tochkaga. Buning ham o'zi meridian bo'yicha, yo'nalishi bo'yicha qo'yganimizdan keyin yaxshi rezultat beradi. Mana ketdi. Mana sekin qo'ydik. Mana har bir tochkasiga qo'ysak rezultat beradi. Bo'lmasa foydasi yo'q. Mana bizda hozir bu hammasini ko'ryapsiz, tabiiy jarayon. Agar bu yerda biror bir dori qo'llaganimizda kamida 5-6 xil dori qo'llardik. Birinchisi, nima dorilar qo'llaymiz? Og'riq qoldiruvchi. Обязательно 2-3 ta og'riq qoldiruvchi bo'lishi kerak. Bu og'riq qoldiruvchi bu yerda og'riqni vaqtinchalik muzlatib og'riqni qoldirib turadi, lekin oshqozonga, jigarga buning zarari bor. Ikkinchisi, mushaklarni bo'shashtiruvchi. Qattiq spazm beryapti, uni bo'shashtiruvchi dori qilamiz. U ham 2-3 ta dori qo'llash kerak. Uchinchisi, qon aylanishini yaxshilovchi dori qilinadi. Qon aylanishini yaxshilovchi dori belga yaxshilangan bilan yurakka, miyaga zarar berishi mumkin. To'rtinchisi, atyokni kamaydi, ya'ni shishlarni kamaytiradigan dori qo'llashimiz kerak. Mochigonni deymiz. U 4-chi va 5-chi tinchlantiruvchi dorilar. Ya'ni kuchli og'riq berayotganda antidepressantlar qo'llaniladi. Mana shu 5 ta dori kamida 7-8 xil ichin dorilar yoziladi. 5 mexanizm, ya'ni 5 xil ta'sir 5 xil tomondan ta'sir qilishimiz kerak. Mana shu narsani bitta ninaning o'zi 5 xil ta'sirda o'zida mujassam qiladi. Ya'ni tinchlantiradi, og'riqni qoldiradi, mushaklarni bo'shashtiradi, qonni yaxshi aylantiradi, shish atyoklarni olib beradi. Endi hozir bundan keyin bu yerga banka qo'yamiz. Hozir shu jarayonni ham ko'rsatamiz. Mana hozir bu yerda 100-200 barobar qon aylanish mana shu umurtqaning o'zida jadallashdi. Banka qo'yganimizdan keyin undan ham tezlashadi. Mana hozir banka qo'ydik. Banka qo'yilganda mana qizarishini ko'ryapsizlar. Ya'ni terining ostidagi qonni, ya'ni venadagi qonlarni tortib teri ostiga yig'yapti. Bu yerda teri ostiga yig'ilgandan keyin mana shu ninaning effektini yana 100-200 barobar oshiradi. Bu yerda qon aylanishi qancha tezlashdimi? Qon aylanishi ko'paygandan keyin mana oddiygina misol yer tuz bo'lgan paytda suv bilan yuviladi. Organizmda ham shu girjalar
qattiqlashib qolgandan keyin qon qancha yaxshi aylansa, ular birinchi yumshaydi. Yumshagandan keyin sekin-sekin qon ko'p teraversa, ular bilan oziqalar keladi. Ya'ni o'sha kalsiy, fosfor, xondroitin sulfat shu kabi elementlar birga keladi-da, sekin-sekin o'sha girja so'rilish bosqichi asta-asta so'rilish davom etadi. Mana bizlarning metodimiz shunday, tabiiy. Bu yerda dori-darmonlar qo'llanilmaydi. Aslida shu tabiiy usulda girjalarni davolab beramiz. Mana hozir bizga girja chiquvdi. Mana shunday bo'lib tursa, tasavvur qilingizlar. Mana shunaqa holatda bo'lib turadi umurtqada. Shunday holatda bo'lib turadi. Tasavvur qilingizlar. Mana hozir biza nina kirsak, mana shu ikkita umurtqaning yonidan dalchi tiqamiz. Tiqqan payt girjaning yonigacha keladi. Girjaning yonigacha nina kirib boradi. Bu yerga nina kirgandan keyin bu yot jism. Nina yana yot jism organizmga kirgan. Bunga nisbatan qon keladi, immunitet organizm sezadi. Begona jism kirdi deydi. Bu yerga hamma qonni haydaydi. Qon keldimi? Qon ko'p kelgandan keyin mana shu girjamiz sekin-sekin, mana sekin-sekin yumshab boshlaydi. Nina kirib turibdi. Bu yerga qon ko'p kelyapti, asta-asta yumshaydi, sekin so'rilib boradi. Mana hozir ko'ringiz, har bitta joy qizaryapti. Bu yerga qon kelish ko'paydi. Mana shu prosedurani davom etkazaveramiz. Bularda yana girjasi katta bo'lgani uchun qo'shimcha girja so'riltiruvchi ukollar qilinadi. Ya'ni bu ham tabiiy o'tlardan qilingan. Bizlar Xitoydan keladi bu preparat. Mana shu girjani so'riltiruvchi, unga nisbatan bitta shu qo'shimcha dori qilamiz. Sababi 11 mm 5-6 mm-gacha dorilar qilmaymiz. Mana shu tabiiy usulda girjalar so'riladi, davolab beramiz. Undan kattalashib ketdi 8, 9, 10, 11, 14, 14gacha bo'lgan razmerlar kelgan, bizlar davolab berganmiz. Mana shu tabiiy usulda hech qanday operatsiyasiz shu girja so'riltiruvchi, ya'ni katta razmerlarni girja so'riltiruvchi dorilar bilan birga qo'llab yaxshi natijaga erishganmiz. Mana biz sizlarga hozir imенно L4, L5, L5S1 bel umurtqasi sohasidan chiqqan girja davolash metodini ko'rsatdik. Har bir umurtqada girjani davolash alohida bo'ladi. Misol uchun bo'yin umurtqasi, bo'yinning o'zida 8 ta umurtqa bor. Ko'krak umurtqasi 12 ta, belning o'zida 5 ta, dumg'aza. Ya'ni har bir umurtqada lichina har xil bo'ladi. Unga podxod har xil bo'ladi. U taktika har xil bo'ladi. Shuning uchun agar sizlarda qaysi sohada girja paydo bo'lgan bo'lsa yoki ko'krakdami, beldami, bo'yindami, sizni qaysi sohada girjalar qiynayotgan bo'lsa, bizlarga savol tariqasida yo'llashingiz mumkin. Biz sizlarga o'sha davolash taktikasini yoki qo'ldan kelgancha maslahat beramiz. Agar sizlarda girja bilan muammo bo'lsa yoki bel og'rig'i, bo'yin og'rig'i, ko'krak sohasidagi og'riqlar bilan murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Biz albatta bunga javob yozamiz. Agar davolanish haqida yoki men bilan bog'lanmoqchi bo'lsangiz, quyidagi ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki telefon nomer orqali bog'lanishingiz mumkin. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like va kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Bu sizlar uchun arzimas narsa bo'lsa ham, bizlar uchun kelajakda katta motivatsiya bo'ladi. Shu kanalimiz rivojlanishi uchun sizlarga yana yangi ma'lumotlar chiqarib boramiz. Sizlar bilan doktor Boysun Soxnazar Nuraliyevich, nevropatolog, igla terapevt. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.